Mana assalomu alaykum baliq ovchilari. Mana ko'limiz to'libdi kanalni o'zidan. Suvni nima nimasi bo'yi shuncha bo'libdi mana. Mana ovchilar ham kelyapti, baliq tashlayapti. Mana ikkitasi o'tiribdi mana qarmaqchi mashinaga. Kelaveringlar birodarlar, shaydamiz mana. Hozir Abduhal akam baliq olib kelamiz deyapti. Nochka tashlab yuborishi mumkin ekan. Nochka tashlab yuboraylik deb turibmiz. Ana tekkalari ham mana yana tekislanadi mana tarafi. Bugun tayyor. So'rilarimiz ham muntazir sizlarga ochilib qoldi. Bemalol damni olib yotib ketaverasizlar. Mana Bahramjon do'stim palovni yurgizdirib yuboraman deyapti. Ochdi.